yaşlarda eşitiş, yaşlar muamması bilan şugullanış, juda ağır muammolar. Lekin bugün yetmesek, ertaga kech bo'lishini hammamiz yaqqol ko'rdik. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Aziz farzandlarım, sizlarni O'zbekistonning eng katta boyligi, bebaho xazina sifatida yuksak qadrlayman. Yoshlar salkam 20 millionni tashkil qilarkanmiz. Siz xorazmiylar, farg'oniylar, beruniylar va ibn sinolar, Ulug'bek, Navoiy va Boburlar, Buxoriylar va Termiziylar avlodi sizlar. Uchinchi Renessans poydevorini kim tashkil qiladi degan savol albatta unga aniq javob bor. Faqat va faqat sizlar. Xalqimizning ma'naviy qudrati va boqiy qadriyatlarini asrab avaylash va butun dunyoga tarannum etishga sizlar albatta qodirsizlar va bugun menga katta yordamchi bo'lasizlar deb ishonaman.